Hammaga xayrli kech. Sankt Peterburgdan gapiramiz, go'zallarim. Bu atirlar, духи lar haqiqiy Chanel nima deyapti? Ramazon tuhfasi, 8 martga подарка, девчонки, bular Rive Gauche'da bemalol urib ko'rishlar mumkin. Artikulini 25 ming rubldan sotilyapti. Ramazon tuhfasi 7 mingdan, 10 ming rubldan духи larni оптом narxda sotaman. Ikkitadan, uchtadan odam olgan odamga оптом narxda sotaman, qizlar. Вот смотрите, buni ishlatgan ledilarimiz, madamlarimiz judayam yaxshi biladi Rive Gauche'da bular qancha turishini. Qizlarjonlar, kimga kerak bo'lsa, личка mga yozasizlar. Sankt Peterburgda это находится, haqiqiy парижский духи lar. Mana, специально shu ichini olib ochib qo'ydim. Buni ishlatgan qizlarim judayam biladi, o'zim ham ishlataman. Bitta sepganinglarda bir hafta, bir hafta turadi. Haqiqiy original Dubay, oy, Parij, вот Chanel'lari keldi, qizlar. Оптом narxda Ramazon tuhfasi 10 ming rubldan, 7 ming rubldan berib boraman.